Assalomu alaykum Novvoy akalar, charchamadinglarmi? Mana biz hozir yana Shimkentga keldik, Samal avtovokzaliga. Mana bu apparatimizni qo'yib ketgan edik 3-4 oy oldin. Bir qator ko'rib beramiz hozir. 3 talik apparatdan berganmiz bu joyga. Va 3 talik apparatimiz mana. 3 talik apparatni arzimagan joyi, ya'ni o'sha remen uzyapti deb aytishgan edi. Bular keyin orqasidan ochib ko'rdik. Qarasak o'sha o'zlaricha qo'shimcha tegish qilgan. O'sha remenni turgan joyiga qanaqadir samarez qotirganmi, samarezini olib tashlaganmi, shunday bo'lgan. Qaytadan o'sha samarezini qo'ydik. Aka o'sha birinchi olib kelgan holatdagi darajada ishlayapti. Mana shu 3 talik apparatimiz. Shimkent Samal avtovokzaliga qo'yganmiz mana. Mana shu navoxona va narigisi ishlayapti. Bunisi bezatkasi ishlayapti. Bolalar o'zi aytishdi ishlayapti ekan deb. Hozir endi ular ishni tugatgan, dam olishyapti, ularni bezovta qilmadik, o'zlarining suhbatini olardik. Apparatga 6 oy kafolatli, bitta kompressor 50 talik, 30 talik kompressor bilan ishlaydi. 220 tokka ishlaydi. Novvoy akalar, kimga mana shunaqa noyob apparat zarur bo'lsa, pastda nomerlarni qoldiramiz, aloqaga chiqsalaring. O'zbekiston bo'ylab qo'shni davlatlarga, mana Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'izistonga ham через kargo orqali eltib beraveramiz. Servis xizmatlari kerak bo'lsa, zarur bo'lsa, aloqaga chiqsalaring, servis xizmatini ham ko'rsatib beraveramiz. Gazini bosamiz, Novvoy akalar.